Rossiyadagi hamyurtlarimiz diqqatiga TestPay ilovasidan ajoyib yangilik. Endilikda siz TestPay ilovasi orqali O'zbekistondagi Humo, Uzcard kartalariga, shuningdek, mobil aloqa kompaniyalariga, kommunal to'lovlarga va internet provayderlarga, eslab qoling, eng arzon kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Har doimgidek ilovani kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolim. Amerika Qo'shma Shtatlari ko'pdan buyon tildan tilga o'tib kelayotgan katta urushni Qora dengizdan boshlashni ma'qul topganga o'xshaydi. Boyisi 17-mart kuni Oq uyni strategik aloqalar bo'yicha koordinatori janobi Jon Kirby bayonot berib, Rossiyani Qora dengizda o'rnatgan taqiqlariga Pentagon hech qachon amal qilmasligini va bundan buyon o'zini Qora dengizdagi barcha harbiy amaliyotlarini Pentagon aynan shu dron urib tushirilgan Qora dengizdagi Rossiya chegarasida amalga oshirishini bildirgan. Bu tushunmaganlar uchun izoh. Qo'shma Shtatlarni Rossiyaga qarata qo'lingdan kelganini qil degan gapidir. Agar Jon Kirbini Rossiyani Qora dengizdagi chegaralarni bundan buyon buzish to'g'risidagi bayonotini yanada soddalashtiradigan bo'lsak, Kirbini gapi jahon urushi Qora dengizdagi Rossiyani chegarasidan boshlanadi degan gap bilan izohlanadi. Ha, aytgancha yana nima emish? Amerika Qo'shma Shtatlarining va NATOning dronlari endi Pentagonni Reaper droni urib tushirilgan hududda o'zini razvedka ishlarini deyarli har kun davom ettirarmish. Va bordi-yu Rossiya Pentagonni dronlarini yana urib tushiradigan bo'lsa, u holda qora niyatli Oq uy Rossiyaga qarshi keskin chora qo'llarmish. Roligimizni esa Doc Popsalardan amaliy xavf-xatarga to'la xabar bilan davom ettiramiz. Pospolita agentligini xabar qilishiga ko'ra 17-mart kuni Polsha mudofa vaziri Mariusz Blaszak Rossiyaga to'g'rirog'i Kremlni Kok markaziga yetib boradigan ogohlantiruvchi bayonot bergan. Uning oldindan uzr so'rab bildirishiga ko'ra Polsha o'zini Rossiyani Kaliningrad viloyati bilan chegaradosh hududiga 17-mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining HIMARS raketa tizimlarini o'rnatishni boshladi. Kimgadir yangilik bo'lsa eslatishimiz mumkin. Polsha Kaliningrad bilan chegarasiga Rossiya Federatsiyasi tashkil topgandan buyon, aniqrog'i Sovet Ittifoqi parchalangandan buyon raketa tizimi yetmaganday Amerika Qo'shma Shtatlarini raketa tizimlarini o'rnatgan emas. Bugun esa o'sha an'ana agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta rasman Polsha mudofa vaziri tomonidan Oq uyni buyrug'iga ko'ra buzildi. Rossiya atrofida xususan Qora dengiz va Polshada boshlangan bu harakat katta urush bulutini tobora yaqinlashtirdi yotganidan daraklik beradi. Shu o'rinda endi yana Qo'shma Shtatlarni imzosiga o'xshayotgan insoniyat uchun dahshatli xavf to'g'risida qisqacha axborot beramiz. RIA agentligining xabariga ko'ra 17-mart kuni Tanzaniyada noma'lum turdagi virusli xastalik keng quloch yoyayotgani aniqlangan. Titroq, tana haroratini ko'tarilishi va besabab qon ketishi alomatlari bilan 17-mart holatiga ko'ra Tanzaniyada 5 nafar kishi bu olam bilan vidolashgan bo'lgan. Tanzaniya Sog'liqni saqlash vazirligining rasmiy ma'lumotiga ko'ra, bu yangi epidemiya bo'lishi mumkin. Bu qadrdon muxlislar, Qo'shma Shtatlar tomonidan juda eskidan qo'llab kelingan taktika hisoblanadi. Odatda Oq uy qaysidir o'lkadagi urushda mag'lub bo'lishni boshlasa, dunyoni boshqa nuqtasida uni mag'lubiyatini soyalar ortida qoldiradigan shov-shuvli fojia sodir etadi. Bunga oddiy misol sifatida Suriyadagi mag'lubiyat sabab Afrikada Ebola virusi tarqalishini aytishimiz mumkin. Endi Xitoy rahbari Si Szinpinni 20-mart kuni kutilayotgan Rossiyaga tashrifi to'g'risida to'liqroq axborot beramiz. Oldin Vladimir Putinni matbuot kotibi Peskovni, keyin esa Putinni yordamchisi Ushakovni rasman bildirishiga ko'ra, Si Szinpin Moskvaga 20-mart kuni kunning ikinchi yarmida keladi va rahbarlar bu safar birinchi navbatda harbiy qurollar haqida muzokara olib borib, keyin ikki davlat o'rtasida energetika sohasi bo'yicha kelishuv imzolaydi. Shu arada katta tushlik ham rejalashtirilgan, ammo eng kerakli muzokaralar Peskovni urg'u berishiga ko'ra yopiq eshiklar ortida bo'lib o'tadi. Unutganlar uchun yangidan eslatma: Si Szinpin Xitoy Xalq Respublikasiga birinchi marta rahbar etib saylanganda ham o'zini pozitsiyasini Amerika Qo'shma Shtatlariga bildirib qo'yish uchun 2013-yilning 22-mart kuni Moskvaga tashrif buyurgan edi.
Bu safar ise mana oradan roppa rosa 10 yıl o'tib Si Zinpin yana o'z pozitsiyasini Oq uyga ko'rsatmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.